Texnologiya. Qadrdonlar, ko'ryapsiz, ustakalarimiz zo'r qilib granit burchatkalarni bosib beribdi. Aka, ma'lumotini beraverasiz. Assalomu alaykum. Bekzod aka, mana bu soklimizni kvadrati bizdan. Hammasi mana shu kvadrati 1 metrga 1 metr, farqi yo'q. Bu 60 bo'ladimi, 50 bo'ladimi, 25 mi, 2 metrmi, qizig'i yo'q. Bizda kvadrati 450 mingga bitadi. Unda uyda egasi semeni bilan метпесок ini olib beradi, xolos. Qolgan hamma narsa o'zlaringda. Qolgan narsa o'zimizdan, клей i, orqasiga ketadigan simi, shular hammasi o'zimizdan. Keyin mana burchatkani bir kvadrati 170 mingga bitadi. Mana bu qora lentalar alohida narxda. Bular 70 mingdan tushadi, Versace Xitoy. Xo'p, buni burchatkani orasidagi Xitoy metallogranit. Shunchadan. Rangi o'chmaydigan, a? Yo'q, rangi o'chmaydi. Oq sementda bo'lgan. Oq sementda bo'lgan, rangi o'chmaydigan burchatgan. Hozirgi high-tech uslubidagi eng trendga chiqadigan, bu yil, xudo xohlasa, 2025 da eng zo'r burchatgan. Bular ham shunaqa, metrga emas, kvadratga Yo'q, yo'q, yuradi zinalarimiz. Hamma narsa kvadratga bizda. Kvadratga. Zina Chiroyli qilib bitirib misol, bersak. Bunisi uncha metri buncha yo'q. Bizda hamma narsasi kvadratga. Misol, mana shu charxlanmagan holati ham kvadratga. Xo'p, manzilimiz? Manzilimiz Farg'ona viloyati, Furqat tumani. Xizmatlar vodiy bo'ylab, pastda Xizmatlar, nomer xudo xohlasa, qoldirganmiz. vodiy Xudo bo'ylab. xohlasa, kelishilgan holda, chiroyli holatda qilib berishaveradi. Kimga ishimiz yoqqan bo'lsa, bitta laykni bosib, do'stlarga поделиться qilib, заказ ni beraverasizlar.